Mbappe Formula 1 haydovchisi Benzema Lyon muxlislariga va'da berdi. Pogba Realga o'tishni istamoqda. Azmun Roma'da Eldorga raqobatchi bo'ladimi? Assalomu alaykum. Millionlar o'yinining ichki va tashqi tomonidagi bor gaplar bilan eng birinchilardan futbol olaman. Tezkor futbol darasidan chetda qolmang. Endi biz Telegram'da kanalga o'tish yo'lagi ofitsialda turibdi. Ronaldo Mbappe'ni Formula 1 haydovchisiga qiyosladi. Real va Barcelona sobiq hujumchisi Ronaldo PSG hujumchisi Kylian Mbappe haqida o'z fikrlarini bildirdi. Kylian mukammal texnik xususiyatlarga ega. U tezlikda juda yaxshi ishlaydi. Mbappe xuddi Formula 1 haydovchisi kabi raqiblarni osonlik bilan chetlab o'ta oladi. U hali juda yosh bo'lsa-da, allaqachon jahon yulduzlari darajasiga ko'tarilgan. Menga bu futbolchi har tomonlama yoqadi, dedi Ronaldo. Ma'lumot uchun 22 yoshli hujumchining Paris Grand bilan shartnomasi 2022-yilning yozda yakuniga yetadi. Futbol jozibasi davom etadi. APL shiddati, La Liga qudrati, A seriyaning kutilmagan bahslari. Millionlar o'yinni tomosha qilib pul ishlang. Kompaniyaga o'tish yo'li kommentariyada. Yangi ro'yxatdan o'tganlar uchun 100% bonuslar taqdim etiladi. Benzema Lyon muxlislariga va'da berdi. Karim Benzema birinchi marta o'zining sobiq jamoasi Lyonning yangi stadionida o'ynaydi. Biroq seshanba kuni ushbu klub emas, aksincha Fransiya terma jamoasi libosini himoya qiladi. Men hali yangi stadionda o'ynaganim yo'q. Hammasi boshlangan shahrimga qaytish o'zgacha bo'ladi, deydi futbolchi Telefoot nashriga bergan intervyusida. Benzema Lyon muxlislariga maxsus xabar yubordi. Umid qilamanki, sizni oldingizda gol uraman va sizni yanada xursand qilishga va'da beraman. Davom et Lyon, dedi Karim xabarda. Lyondagi stadionda Fransiya terma jamoasi Jahon chempionati 2022 saralash bahsi doirasida Finlandiyani mehmon qiladi. Manba: Pogba Realga o'tishni istamoqda. Manchester United yarim himoyachisi Paul Pogba 2022-yilda jamoani tark etishi mumkin. Defensive Central nashrining yozishicha, fransuz futbolchisi Madridning Real klubi a'zosiga aylanishi mumkin. Qayd etilishicha, Pogba Manchester United bilan shartnomasini 2022-yilning yozigacha uzaytirmaydi. Yarim himoyachi joriy mavsumda Premier Ligada 3 ta o'yin o'tkazdi va 5 ta golli uzatma amalga oshirdi. Azmun kelasi yozda Romaga o'tishi mumkin. Ushbu mavsum Zenitda qolishi ma'qul ko'rgan Serdar Azmun uchun top klublardan takliflar tushishda davom etmoqda. El Correa dello Sport xabariga ko'ra, kelasi yil yozda shartnomasi yakunlanishgan Eronlik forward Romaga erkin agent sifatida o'tishi mumkin. Uning o'yinlarini rimliklar bosh murabbiyi Jose Mourinhoga ma'qul kelgan. Mutaxassis Azmunni Tottenhamga olib o'tishga ham harakat qilgan edi. Transfermarkt portali 26 yoshli futbolchini 25 million yevroga baholagan. Siz eng yaxshisiga loyiqsiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Futbol olami yana qaytadi.